yana bitta qo'shiq qo'yib beraman. U ham ruscha qo'shiq, lekin sizlar uni albatta eshitgansizlar. Demak, eshitamiz. Художник один, добрый, милый и толстый, он актрису любил, душу любил цветы. Он тогда продал свой дом, продал картины и кровь, и на все деньги купил целое море цветов. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты влюблен, то влюблен и слез. Свою жизнь для тебя превратив в цветы. Demak, buni ham xuddi avvalgisiga o'xshab kim aytganligini, qo'shiq nomini to'liq yozganga ham sovg'asi bor. Bu pul aniqrog'ida. Kim birinchi topsa, to'liq topsa, faqat yoki qo'shiqni nomini yoki faqat kim aytganligini emas, qo'shiq nomini, kim aytganligini, qachon aytganligini ham aytish kerakda. Yozib yuborasizlar kommentga. Kim birinchi topsa, o'shanga sovg'asi bor. Paynet qilaman aniqrog'i. Qani, ketdik. Topamiz.